Zakazingiz bor. Talablaringizga binoan bitta hozir. Jallakamni talabiga binoan bitta mana ekan. Qani safar. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana bugun ukamiz Marjanni o'g'illarini to'yga kelganingiz uchun hammangizga rahmat. Hammangizga kelgan shu odamlaringizga hasanatlar yog'sin. Hammangiz sog' salomat tinch bo'linglar. Sizlar ham shu bola chaqalaringizni arzu havaslarini ko'rib, to'ylar qilinglar, mana shunaqa qilib gumillatib. Hammangizga uzoq umr, sog' salomatlik tilaymiz. Hammangizga kelganlaringiz uchun hammangizga rahmat, rozi bo'linglar. Duo qilib bering. Amin. Hamma hamisha to'ylar bo'lib shunaqa o'yin kulgi bo'laversin. Alloh. Rahmat sizga. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ota mehmonlar, xush kelibsizlar. Avvalambor bizni xonadonga mana qilib o'g'illarni mana sunnat to'yiga endi oz bo'lsa ham ko'pday ko'rgilar, rozi bo'lib ketgilar. Biz ham sizlardan rozimiz. Hamisha to'ylarga buyursin. Hamisha sizlar ham to'yga borgilar. Biz ham hamisha to'y qilaylik. Rahmat. Rahmat. Rahmat Marjan. Mingta rahmat. Hurmatli kollektiv, mana shu nimalarga ham ming marta rahmat, qani amin. Hamisha tinchlik omonlik bo'lsin. Esenchilik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, yurtimiz to'q bo'lsin. Elimizda tinchlik bo'lsin. Hamisha manda o'ynab kulib yuraveraylik. Bola chaqalarimizni arzu havasini ko'rib, to'ylarni qilaylik. Ulg'aytiraylik, eson bo'laylik. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, rahmat mehmonlar. Rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar yar yar. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar yar yar. Hozir kelinga agarga zabs qo'ydik. Sizlarning o'rtog'imiz. O'tiravering. Namiroman beraroq bering, o'rtagaroq. O'tiring, menga o'tiravering. Tog'am, ayam oldiga o'tirsin, tog'am. Chaqiryapti. Videoga tushib Mashetda tushaveradi, mashetda tushaveradi. Yecharing mana, yecharing, yeching. Yeching, ashiga yeching. Ayam oldiga ket, ayam jiring olib. Bugun bir marta chaqiribdi, endi o'ting. Yoni. Shoshilmasin. Xudo xolisa. Yo'q, tog'am oldiga ket. Ana, har kim chaqiravermaydi, tog'a. O'tkazib yuboringlar yaxshilab. O'tiraylik hammamiz. O'tiravering, o'tiravering. O'g'il O'ting, siz Men siz ham o'ting, o'ting. Ya, men shu yerda O'ting, o'ting. O, nima oldiga? Oldiga o'ting. Yeching. O'tamiz, ikkovimiz. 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 Akam oldiga o'tirsin. O'tiringlar. Odinaxon, menga sig'asizlar. Va onam joyida. O'tirmang. Joyingizga boribsiz-ku. Nima qilib, rasmga tushmasdan? Amin. Chiqibsizlar mehmonlar. Charchamayapsizlarmi? Gapirsanglar, gapinglardan rozi bo'ladi hammanglar. Magiz tushmaydi, Odinaxon o'tiring. Hamma gap tushibdi. Ey, ko'ka, akang qara, chiroyli qilib. Senga ham to'qisam, mana shu mehmonlar hammasi chaqir rozi bo'ladi. Xudo xohlasa. Mana shundan kenjam, katta qiz ichida bitta o'g'il, eng kenjam. Har doim birga tushamiz degina. Tinch bo'lsin. Rahmat bolam. Indamay Bunday gapirib yozilib kulishib o'tiradi. Ya arab beraman, yozilib o'tirasan. Gapirib, Gazini mazasi yo'q-ku. Ha, shunday. Qo'rqoqxonada qanaqa bu? Gapirib o'tiringlar, gapirib. Hammaga gap ham yozilib bo'ladi. Shuning hammanglar bittadan tabrik aytinglar. Shuncha to'yga taklif qilgandan keyin kattalardan boshla, kichkinalardan boshlab. Kichikdan boshlab. Kichikdan boshlab, kattalardan boshlab. Qizi yana orqasidan kelin olishga harakat qilsin deydi. Xudo xohlasa shunday yaxshi niyat yarim bo'ladi. Xudo xohlasa shunday bo'ladi. Yaxshi niyat yarim maqsad murodiga yetsin. O'ziga baraka bersin. Yigit birim qo'llab yursin. Nevaralarni qo'llariga yoqtasin tog'a. Xudo ko'rsatin. Umridan baraka topsin. Gaplashib o'tiraveringlar. Bir vaqtda maktab qilamiz deb nima qilib yurasizlar? Har ko'rganda eslab qolamiz. Sharxira bo'ladi, svet yondiradi. Svet bor-ku. Boricha endi. Svet bor bo'ladi, yo'q deb farqi bo'ladi. Videoda bilasizlar buni. Meni videoyimni ko'rib. Bo'lmasa hozir o'ziga chalib o'ynamaslar. Muzikasi bo'lganda o'ynab berardinglar. Qo'lini olib turmadi. O'ynab deb ko'rmoqchi. Bolam, rahmat. Umringizdan baraka bersin. Xudoyo parvardigor umrini baraka topsin. Endi olib qo'ying shundan. Bir-birim madad qilsin. Amin bersin yigit bilan. Madad qilsin bolam. Qizlar ham qolib ketdi. Tushganda oldi bular. Boshqa duo qilasiz, bo'voy qoldi. Boshlagandan keyin boshlagan. Ha, uzoq oldi, hammasi bu yoqqa o'ting. Yaxshi chiqing. Aka, yaxshi chiqing. Ha, duo qiling. O'tiring, yozilib o'tiring, yozilib. Mana mana. Ya o'tiring, o'tiring. Ha? Joy o'tir. Ha, bittasini bo'lasiz. Aka. Aslanbek. Qatorda o'tir. Sizlar o'tirmaysizlarmi? Mana biz o'ngimizga mana piyolani qorma o'tiramiz. Молодец. Ana. Hadi, mana uzat. Chiroyli nima ketadi? Aka, bitta duo qilganini olib Bo'ldi. Duo qilgan mana. Duo qilgan olamiz. Olaveradi. Shular ham bola chaqali, nevrasini, bolalarni uylab, sog' salomat bo'lib, hamisha yaxshi o'zimiz ham tinch bo'laylik, hammamiz tinch bo'laylik, hamisha o'zimizni davlatlar ham tinchlik bo'lsin, hamisha ko'raveraylik. Madam mana tushyapti. Bitta chiroyli nima qiladi? Sho'rvani tortib qo'yadi. Hozir. Oling, qo'lingizni oling, ichmasangiz ham oling. Ichmasangiz oling. Qaytib. Oling. Qo'lini oling bo'lsin. Qo'lini oling. Ha, oling. Sal nima qilaring? Maribjon. Mana yaqin tur, mollarga tur. Ya, Umrzoqmi? Bu ham ne? Zamira. Rahmat uka. Qo'yinglar, nima yaxshi. Hozirgilar nima u? Sizlar bizdan boshlagan bo'ldi. Bo'ldi, kuyovlar. Hamma bo'lsin, salomatchilik bo'lsin, Xudoyim to'ylar qilaveraylik, kelaveraylik. Tinchlik bo'lsin. Sog' salomat bo'laylik. O'zimiz ham tinch bo'laylik. Rahmat. Maylichi. Uyda bekasiga ham rahmat. Beka deb qo'ydim. Eng yaqin Beka bo'ladi. Eng yaqin do'st. O'rtog'im bo'ladi, eng yaxshi o'rtog'im. Ya bilaman. Eng yaqin do'st. Ya men ana o bekasini aytdim. Bo'pti, sen tinch bo'l, bolalarga uylagan tinch bo'l, to'ylarni qilavergin, Xudo xohlasa biz kelaveraylik, Xudo xohlasa. Uylanganda Aytganlar kelsin. Yana shunday o'tirishlar arvosi. Lekin endigi sizlar xizmatda bo'laylik endi. Yo'q. Uylangan Ben mezbonman. Mezbon borib o'tiramiz. Bo'pti. Bo'pti. Hayda, mehmon bo'lib. Bo'ptimi? Qanday niyatlarga to'g'ri. Bo'pti, bo'laylik jinday. Bo'pti, sizlar tinch bo'lgin. Hozir. Mehmonda endi yarim soat bo'ladi. Bir soat bo'ladi. Qani og'lachi? Ma'rufjon, Ma'rufjon, sizdan ko'raylik. Yo'qlar ko'raylik. Endi. Og'la. Og'la, og'la. Sirayga qarab turib biz olamiz. Давайте даже жить-то дружно degan. Ребята, давайте жить дружно, degan. Qaytardi, sira to'ldirib qo'ydim. Hani yamdaqcha bo'pti-ku. Nima qo'ydi? Давайте жить-то дружно. Salomatda. Tinchlik omonlik kerak. Salomatda bo'laylik. Zamonasi ko'zdan tashlaydi. Shuda yerda hamisha to'ylarga buyurasiz. Xudo xohlasa. Rahmat. Shularda shunday o'tiraylik yana. Keyingi safar mana shu Zamiraxon kelin to'ylarda o'tiraylik mana qilib. Aytganingiz. Ha, shu. Zamir rahmat. Inakingcha, Ma'ruf. Tezroq uylashgin. Ya bu yaxshi ekanda. Ha? Tez-tez to'planib. Uylarni to'yda, uylarni to'yda xizmatda bo'lasizlar. Ha, Xudo xohlasa. Isroil, o'tirib qo'y. O'g'il desa o'g'il. Hozir yaxshi mehmon bo'lib olargilar. Undan qo'noqqa berasiz, o'zi qo'noq bo'lamiz. Seni ham chaqiraylik. Qani o'g'il. Xudo xohlasa. Shunaqa mehmon qilaylik. Nima uchun degansa mehmon ulug' otangdan ulug' dedi, mehmon otangdan ulug' degan yeri bor. Endi Isroil. Bu Polni aylanib bir bosasini hammasiga. Biz olmaysan, bu bag'an aylantirib olgan bu. Qanaqalarni? Ya Adrash. Men qo'yib berdim, Bizi hech olmaysan. Vahobidan? Bittaganda. Ey, qo'y qo'y, o'kada, qo'y qo'y. Ha? Adrash. Sen anani olib, Isroil. Yo'q, parhez yo'q. Almashtir. Bo'pti. Vahobidan nima? Iltimos. Turgunbay, Kakashi. Kecha. Ha, ma o'g'ilchan, o'g'ilchan, o'g'ilchan. Baka. Baka, shertib qo'y. Oldinmi? Shunchalik bo'ldi. Bittaga chiqish kerak bizga. Bizga qo'noq shunaqa bo'ladi tamom. Chidaga o'tiradi. Rahmatga. Ertaga bu uxlatib qo'ying yana ularni. Uxlash bo'lgan. Xudo xohlasa uxlab qo'yasan. Uxlatmayman. Ertaman o'zingga topshiraman. Ha, ertaman shavlani yedirib. Mana ko'rinadi. Ha. Men aytib, deb o'tiribman bularga. Xudo xohlasa yalashib o'tiramiz yana. Xudo xohlasa qurbim yetadi. Qancha bo'lsang yalashib o'tiramiz. Qadamim bormi? Mana Abdurashid aka. Siz yaxshilaring. Zamirani Men qilavermanlar. Kindigi. Shunaqa demagin. O'ylama qo'noq katta qo'noq. Katta qo'noq shu yerda. Qara, bizda xafa bo'lma. Xafa bo'lgandan keyin Endi xushgapsizlar mehmonlar. Ishing ketmaydi hozir. Men javob bersam ketadi. Yanlış ketdim-da. Men javob bersam ketadi ular hozir dedim. Yashaylik. To'g'ri gapim. Men javob bersam ular ketadi hozir. Tamam. Ha do'stim, yondan do'stim. Sendan katta bolammi mana shu? Hozir mana eng kenjasi. Mana men teng do'stim. Shakilni teng mana shu. Ha, Tamam. Ha, yaniga borib. Mana shu bilan teng. Ha, borat. Ey do'stim qandaysan? Shakirchi mana. Ey do'stim qandaysan deb. Va yonboshda do'stim qandaysan? Men kelib o'tiraman endi. Ha? Endi do'stlar birga bo'ladi hamisha, xudo xolasa. Kasetlarni berasizmi? Ey, ey, ey. O'tirgin. Ey, o'tirgin. Mirzali. Ey, chorvani qo'yinglar, chorvani. Oqsoqollar, ha, bo'lishasiz. Ay, endi oling, oling, oling. Uni qorong'i. Isroil, zarulom sensin. Yo'q, qorong'ida zarulom bo'ldi. Yo'q, rol senda rol. Qayoqqa burasan, ashaga buraman boshingni. Kuyov bola, siz hali bizdan ajratib qo'ydingiz, amalarga. Nimaga? Akamlarni ajratib qo'ydingiz. Sizlar ko'payib ketdinglar. Mumkin emas u. Yo'q, unday emas-da. O, o'sha to'satdan. Ya, yo'q to'satdan. Men ertaga javob berishim bor-ku. Yo'q. Yo'q, bizda javob berish bor. Akamlarni ajratib qo'ydingiz-da. Bu ham qildi, mayli. Ha, bu. So'ng qoidasini biz rioya qilamiz. Katta. Yo'lda to'sat, gay pravosini olib qo'ysa, kim javob beradi? Islom akam ikki oyoqda turibdi. Rahmat. Xuddi shunaqa o'tiraylik. Rahmat. Qochak. Nima niyatimizga yetaylik. Rahmat. Maqsad niyatlarga. Ana shuning uchun men boshlab beraman. Oqsoqol bilan bitta o'yinga chiqmaylik. Yo'q. Eh. Bo'ldi. Chaldi dini. Va ejaga aytlar. Amin. Amin. Xudo bizga omonligi. Shu to'ylar, Xudoyim to'ylar buyursin, Xudoyim. Xudoyim o'sha kelsin. Bunga bular. Svetni ham qo'yasizmi? Svet Nima? Yo'qinglar o'zi syomka ketyapti. Qani? Hali bitta yaxshi duo qilib, ha? Men qarang. Duo qilaylik. Kuyovga rasmga olib. Turmay, chiroyli duo qil. Qo'qani. Shunday. Tashlab qo'y yerga. Duo qil. Ömrüden bereket topsin shu bolamni ya. Xudoyim ming anaqa bo'lib, bola chaqangizni olsin. Allohu akbar. Biz o'g'ilchani ham, biz o'g'ilchani ham. Bo'pti. Gazet o'qib o'tirganlar mana. Nima qilasan? To'ylar bo'lsin, rahmat. Rahmat. Barchalar qo'sha qarisin, bo'lsin. Bolali chaqali to'ylarda bo'lsin. Har doim Ya, bayağı quyib qo'yganlar-da, mayli, mayli. Oxirgi pelasi urib olardilar. Ay, yaxshi. Rahmat. Rahmat bolam, rahmat. Bobjon, yaxshi chiroyli qilalar. Kepsizlar mehmonlar. Shoshilmay, sekin qildiradi. Давай. Kerali? Давай. Kruti baramku. Mana shu. Qaranglarki, charchamasdan. Do'stlamasdan, men tomondan olmang hali, do'stlar. Olishga senga ruxsat yo'q. Ochayotgandan olib qo'ymayman. Sekinroq olib qo'ygin, bilishliklarni. To'xtatib olaver. Video kamera kerak bo'lsa oladi. Akam to'yda bir aynan qilib qo'yadi. Olardik. Oqsoqoldan. Oqsoqoldanmi? So'raylik. Bo'pti. Men ata maktab qana bir men ha? Rasmga. Rasm. Uyat qoldi. Endi yoshlikda yoshlig'i bilan ichganmiz buni. Ha. Endi o'lmay gitti shu yerda qator do'stlar yo'q xursand bo'lib. Kengroq. Endi bitta yaxshi Voy voy voy, hayda qilib qayta tortaverasan. Tortadi endi. Nima qilyapsan? Yorib turaver. Hozir. O'zingni yorib turaver. Suratga marjon chizsin. Bu molda To'yga keyin kelaveringlar, to'rga. Arbaga. Shunday qilib. Yo'q, o'ting, o'ting. Keyin oldimizda o'tavering endi. Arbaga. Qandaysiz? Badamisiz? Qana? To'y ustuna to'ylar bo'lsin. Ha, topganlari to'y, har birlarini topganlari to'y. To'ylarga boraversin. Chiqishgachilar. Ha, tinch bo'g'il endi, og'la. Bo'pti. So'z aytib qo'yinglar. Ayni ayting. Bo'pti. Xohlasa mana bugun elni chaqirish uchun mana dasturxon yozib, ancha muncha mana oldiga mehmon qilib, mana shu Marjon. Shunchalik hurmat qilib mehmon chaqirgan ekan, mana shu oilasi bilan, bola chaqasi bilan tinch bo'lsin. Hamisha shu bolalarni katta qilib, bu to'ylardan ham mana uylash to'ylari bo'lsin, Xudo xohlasa. Birgalashib, mana bunaqa o'tirishib, xursandchilik bilan yaxshi o'tkazaylik. Rahmat. Niyatlarga yetsin. Qo'sha qilib, bola chaqasini birgalashib ko'rsin. Rahmat. Hammalar mana shu xonadon, mana bu Hozirjonning xonadonida ekanmiz. Nima deydi? Fayz baraka, to'ylar bo'lsin, to'ylar bo'laversin. To'ylar bo'laversin. Rahmat. Rahmat. Ha, voy voy. Ha, ashada berib ketasiz. Bo'pti. Ava, salom aytib qo'y. Yaqinda borib keldim. Qani? Avlashi, shu gashik ustiga shularni qilib. Bo'pti, Ma'ruf aka. Rahmat. Hop. Borib keldi bo'laver. Mana Borya. Ey Borya. Dakshi qana bu yerda? Mojing endi. Ey Sherali. Kasaga o'zing. Torma. Sherali. Kasaga o'zing qildi. Bu ayollarga bermaysan, o'zlaring gaplashaveradi. Ayollarga umzat qilaman. Kasak deb topgan ekanda, ha? Degan bog'larda. Ha? 15 yil, 20 yil oldi, lekin jengam tormaydi. Ana. Ey, komnataga o'tamiz. Komnataga o'tamiz. Jengam. Bu chaqirish kerak, qayerda? O'sha komnataga o'tamiz. Bahodir chaqir. Bahodir chaqir deyman. Nima bu? Zaks kerak u. Ay, hozir keladi. Endi nima bo'ldi bu yerda? Nima darslar yo'q? Yaxshi, hamma yo'q. Darslar yo'qmi? Yo'q, nimaga yaxshi? O'zingizniki kulib o'tiring. O'zingizniki yaxshimi ishqilib? Bizniki zeleni. Xalqaro jiyam ko'proq. Kulib turib. Kulib turibman u. Kulib turib. Kulib turaver. Jiyam ko'proq olib qo'y. Keling, aka. Asirab kelishadi. Keling. Piyoda aytasizmi? Piyoda, ha? Jingim, ket desa, keyin o'tiraman. Damasida. Nima qiladi? Shara aka o'zing o'tiring, ha. Piyola aka jingamga tata hop. Bo'ldi, bo'ldi. Ya o'tir. Shashilib ayt. Xo'p. Shashilib ayt. Bo'ldi gap. Jiyan bor, xijolat bo'ladi. Xijolat bo'lganimda. Xijolat bo'lmang. Xijolat kuyini cholib beradi. To'yda xijolat kuyi chalinmaydi. Chalinmaydi, ashula. Ha. Oy, jiyan zo'r jiyanlar, bitta yedini da bu. Kalamba desam, o'zbekcha gapiradi. Kalamba desam o'zbekcha gapiradi. Jiyan desam qirg'izcha gapiradi. Ha, jiyan. To'g'ri, rahmat. Gapingiz to'g'ri, kechaman. Hurmat qilaman ularni. Ma'rifagaman, naqadar hurmat qilaman. O'zim bilaman. Qanaqa hurmat qilish o'zim bilaman. Hurmat qilaman. O'sha akam el dasturxonlarga olib qolsalar, yana bir-biringlarga ikkovingizlar aytadi, boshqasi pichoqqa sap bo'l. Tushirmaysiz-a meni, bola. Nima tushiryapmiz-da? Ha, tushirar. Ertaga yana jingam to'yda men yo'q deb o'tirib. Chol kampir mana shu to'ldi deb simida qilib urasizlar. Pichoqqa sap bo'l qolgan. Lekin Ma'rifa bilan shunda aka uka o'tirgan. O'ziz bo'lasiz. Naqadar hurmat qilamiz degan. Nihoyatda hurmat qilamiz. O'zim akamdek ko'raman. Ma'rifa akam aytadi. Ukam. Ukam yo'q dedi. Botir aka. Ukam bo'lasin. Ukam bo'lasin. Sachaba. Ha, jenga meni. Yedini ishongan jenga. O'zi yedini, hamma yedini. Hamma domla. Domla da domla. Yo'q, beravering bolam naqa. Ya. Sizga ham yetar ekan. Opiyani ushlab turing. Chaq qo'yib beramiz. Sizga uzrlik Olam opa. Ashula. Qarmab turing. Ashula. Qarmab turing. Ashula mola. Olam ashula. Chayni qarmab turing. Olam ashula. Ashula mola. Chayni qarmab. Ashula. Ashula mola. Ovozini chiqarib qo'y. Ushlasang. Ashula. Ohang dedi. Namangancha gap bo'lib ketdi. Namanganda. Ohangga tamom. O'zi Namangan akasi bolalarimanda, nima qodan tushganman. Tarog'ida mana javob to'y kuni Ashula mola. Ashula. Mana aytsangiz. Ashula. Haytib berdingiz. Voy Ashula. Pensiyada yursangiz. Pensiya qancha pensiya bor? Shu yo'lda birga kelganingiz uchun 10 ming. Qancha pensiya bor? 10 ming. 10 ming? Har oyda olasizmi? Har oyda olamda. Olamda. Bizga 7 ming olyapman. Вообще olmayman. Katta. Qani? Ashula. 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 Yo'q. Ashula. Ichmas, qo'lingizni oling. Qo'lingizni oling, ichmas. Manami? Hop, shu yerlarni tushirib qo'ying. Ashula. Qo'noqda shu yerlarni tushirib qo'ying. O'zim ashulam bo'ladi. Ana, o'tadi endi. O'zim ashulam. Oling endi. Emin oldiga o'tadi endi. O'zim ashulam bo'ladi. Yaxshiroq oling, bolam. Opam do'sti bo'ladi. Opangizni olib keling endi. Opam chaqir. Chaqir opam. Chaqir. Ashulam chaqiraymi? Ha, chaqirib kel. Chaqirib keling, jenga. Chaqirib keling. Chaqirib keling. Ayşe nesi bile o'tiradi-da? Ha? Baba, men shunaqa so'z aytaman. Opam do'sti bo'ladi-da. Rahmat. Allohga ming bor shukr. Nimaki bo'lsa, mana dasturxonda yozilib, bor yo'g'i topilib, to'ylarga atalgan, shular turadi. Bo'lgan to'y bo'ladi ekan, men Bahodir akam uyida qo'noq bo'ladi ekan. Xudoga ming bor shukr. Mana tanish bo'lgan jengalarimiz tanishib o'tirib, tanish bo'lgan qo'yim o'tirib, tanishib o'tirganimga Xudoga ming bor shukr. Nima dedi jenga? To'g'rimi? Meni ma'lum bo'lasiz. Meni otim o'zi Sherali Alma. Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayev. Sen ajoyib eslasang a? O'zi ham o'sha o'xshashga siz. Ya bir arta bir qo'shiq bir ayog'lab aytib beraymi bir? Chashni qilish kerak. O ketaveradi chacha. Ana u. Chachkasi men yetaman. To'pini tagiga bosib yur bundan. Kelin mehmonlar, men ham qo'ying videochi. Men ham tanish birdagi yoz. Keling, keling. Men tanishsan. O'tiring. Men kimman? Xotinga yetib ko'raymi? Xotinga yetib kelganmiz. Ha, mayli. Xolma aka. Yo'q, hozir. Yo'q, bilmayman. Nima demoqchisiz? Nima demoqchisiz? Kirishiga bo'ladi. Haligi men tanlovda bittasan jo'ravoshi o'zi topshirgan narsa jo'ravoshi. Ayashim olib turadi. Shu yerga ham topib kelsindan. Jittimizdan bilaman siz. Oradan qo'ymasmi mana? Mana u ikkovsi. Buni men atag'anim bor sizga. Tajing. Yo'q, mana bor. So'z tajing emas. Yo, nima ko'zi nimasiga bilaman. Haligi nima? Ko'dagasi. Hozir o'rtog'im topdi. Yo'q. Yo'q. Ashuna bir ishmay ketib qolibdir shu to'y. Ruxsat sizga ekan. Taji oqsoqoldan bo'lsin. So'z ketib qoldi. Ya hozir keladi ekan. Shuni suylab qo'yaring. Kel, boring. Videoga suylab qo'yaring ham bo'ladi. Ashuna aka opamdan ko'ramiz. Ha, ana. Siz opamdan ko'ramiz. Bahodir. Endi siz Ashuna, Bahodir. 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 Opamdan ko'ramiz. Bahodir aka. Bir minutga. Hech kimni ichmagan yo'q. Qani? Ashuna. Ana shunday hurmatli to'ylarda o'tiradigan shu to'y bo'lgan. To'y bo'lgan singlimdagi qo'shqonim bilan qo'sha qarasin, teng arasin, teng qarasin. Boldari uzun ömür görsün. Ularni uylagila, jaylagila, uyinglardan to'ylar arvasin. Mana kelgan mehmonlardagi shunday to'ylarda qilgila, bizni chaqirgila, sizlarni biz chaqiraylar. Bu tanishuv nimasi bo'lsin. Rahmat tajinga. Aytganingiz kelsin. Avval oqdi. Barimizni topganimiz to'ylarga Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Alloh Ketdim. Oğlum, tajing, shart olib boring. Ha, siz ham biz eshik ko'rgan o'xshayapman nimagadir. Alloh ashuna. Yo'q, yo'q. Yo'q, aka. Ana, bu orada zaksiyasi yo'q ekanda, bilarlar. Hozir. Hozir, jiddiy. Men go'sht ichmayman, sen ichmayman. Ichmasangiz qo'yib qolasiz, chiqib. Sen jurim yo'q eman. Ha, zo'r o'tirib bechora. Qani? Ashiga aytganlari uchun oling. Qoldirmaylik. Ashi xato sol deydimi sizlar joydir. Ko'p yurganman-da, shuning uchun aytyapman. Oling. Ha, jing, og'la. Sizlar eng qol. Jing, o'zim jingam qoling. Vahob onaga o'zim jingam qoling. O'zimni jinganda man, ha? Yetimni bitta. Qani ko'raylikchi? Qandaylar ekan? O'zingiz bilan tanishtirib qo'ying. Tanishganimiz uchun aytaylik. Tanishtirib qo'ying, men bolalarim. Hajing, qo'ymoqchi bering, men sizdan bo'laman. Jinga? Meni bolalarim. Vahob, yetimni jingam bo'ladi. Boshqasini tanlab olamiz. Men kim bo'lib qoldim? Sizga umuman gap so'z yo'q sizga. Qani og'larchi? Domla-da. Yo'q. Chunki hozir nima? Hamma odam diniga bir marta kiradi, yedini bo'ladi hamma. Bo'pti, Vahobga sen ham yedinisan. Ha. Hech ham yedini. Siz o'g'lingiz bo'ladimi? Ha, o'g'lim bo'lasiz. Sen de yarar. Sen deyim be. Sen de yarar. Qirg'izcha qilib. Siz o'g'lingiz bo'ladimi? Ha, bo'pti. Ayshadan bo'lasizmi? Ayshadan bo'lasizmi? Ha, mana. Sizni opamdan ko'raman. Tajing ham buni. Zakuska ham tayyor. Ha? Bora. Degan. Ya, bir-birini kutish yo'q. Ya, unaqa buni. Olma. Men videoga ime ko'rsatib qo'y, videoga olasan. Olasan aka. Olsang bo'l. Meni bolalarim osonlagan bo'ladi. Olasan. Bo'ldi, gap yo'q. Hop. Videoga olmay tursin. Ikki og'iz gap gapiraman debdi. O'zing Svitcha bilaman, elektrik. Ikki og'iz gap gapiraman. O'g'il. Ya qarindosh singlim bo'lasanmi? Ha. Ayaq so'z jim. Hisoblaganim bolalari bir ikki og'iz gap gapiraman deb o'shanga ishonib. Ha, qani? Gapirishdan muncha durlar. Endi astag'firullah. Ya, gapiradi, u uyda kuchyapti. Uch bo'lsa gapir, uch bo'lsa gapirib qo'yasiz. Bo'pti, singlimiz ham bolalaring katta bo'lganda uylab, jaylab, yaxshi salomat yursin Marjon ikkovlari. Olinglar endi bo'lsa. Qani? Rahmat. Barmagan bo'lgan yerda bos endi. Qatarish yo'q. Bu zakiskasi bu. Tushundingmi? Jetini jeyapti. Ha, tanavor. Sen qo'noq boqdi, boqmadi u. Ya boqmasam var. O'zi yaxshi, tillar degan. Temir gap yo'q. Bu bular to'rtta qo'noq boqdi. To'rtta qo'noq. Men bansidan shuni bilganim yo'q-da. To'rtta qo'noq boqdi. Ovozlasinchi, ovozlasin. Bu nimani boqdi? Sherik aytadi. Yo'q. Unday gap so'z yo'q. Kel singlim bo'lasan. Ha, temir o'tkazib ketdi. Shirin so'zdan suylagilar. Ha, unaqa gap so'z yo'q. Videolarga yaxshi. Allohga shukr. Men unaqa. Lenta boshlataman. Men ketdim unda. Ashuni o'chirib tashlagan bo'pti bu. Xo'p, mayli. Ashu hali noto'g'ri degan meni ko'rsatasan hali kasetangni. Men jo'roshimda. Xo'p. Kerak joyini qo'yasan, kerak emasini o'chirib. Hozir turasan hammasini. Kimi? To'yga oladi. O'zim bilaman. To'polonga cho'zadi. Hamma odamcha endi. Butun dunyo planetalar senga qarab turadi. Videoyam shu yoqqa qarab turadi, Sherali, nima sen imlab chavasan, dagor kelasiz-da. Ha, yo'q, manzara o'tdi. Olaver, deyim, sen olmaysan deb qo'ymasin chamasi. Asha, video norozi turibman. Ha, mayli, bo'pti. Boshqa. Dunyo planetalar senga qarab turadi. Ana. Bu men. Ana. Sherali u yoqqa. Imin ayashing og'irni video. Oladi. Ha. Olaveradi. Video jinni ham zorib turibding. Olaveradi. Lan yetishgani shukr deb. Buning endi uni. Ertamancha oladi bu. Ana. Ayshini buni minusi bor-da. Ertamancha kerak. Ol seni. Ol deb zarib turibdim, og'illar o'sar. Zoqi yomon, ha? Ha, o'xshatdimi? Hormanglar, povarlar. Yo'q, hormagan o'zi. Qanaqasiz aka, sog'lik yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, otangizga barla. Keling, mojakadan to'g'risingiz. Bo'ldi, gap yo'q, hozir mana. Samolyot? Воздушный. Ikkita ma'nosi bormi gap, ko'rdingmi? Sherali ko'rdi. Gap yo'qmi? Ya, ya. Kel olmanda. So'z kimga endi? Sizga u, menga u. Men siz gapiringiz ko'p gapirdingiz. Sizga. Qizlar mana videochi. Yaxshi topilgan. Ya, hamma bir bo'ladi. Menla yaxshi bo'lsa, yomon bo'lsa. Saftovoy olaverdan bu. Bo'pti. So'z berib qo'y. Menga so'z berib. Shu dunyoga odam bir marta kelar ekanda, men hozir tushundim. Bir marta. Shu hamma nima deydi, topon-topon to'ylar bir narsa bo'ladi. Do'stima, ayashima, uzoq umr tilayman. Rahmat. Hamma tinch bo'ladi. Rahmat. Yaxshi kunlarda uchrashaveraylik, a? Rahmat. Bo'pti. Rahmat. Ashuncha olaman. Bo'pti, maylimi? Siz jinday ko'p olgan bo'lsam kechiring aytdi. Ol. Ol. Jinday ko'p olmaysiz. Yerda tashlaylik. Vaqtda tinch bo'laylik. Men yig'larga qo'ygan bo'ldilar. Yog'ingiz bor dedi. Bir yaxshilik tashlab qo'yasiz-da. Ana shu jimmaga nima qildim sizlar? Yomonlik o'tib deyardi odatda. Ya, ya. Ashtama davrini bir vaqtlarda. Nega aytib yubormi? Tarixda aytib yubormi? Gap yo'q. Tarixda aytib yubormi? Ichkani o'tirganda yarmini bo'yasak, yarimta yarim bo'shasak, manimcha yarim bo'sh yeri qo'shib qo'yasiz. Man 20 bo'ladi. Bo'ldi? Ha, bo'ldi. Nimaga ham bor hozir. Unga aytsa ham bo'laveradi. Boshqa qo'noqlarga birinchi berdik hozir, birinchi. Rahmat. Bo'pti. Молодец. Endi bitta yer bor ekan. To'y bo'lsin, qizlarini ham berib, to'ylar ko'rib, kuyovlar ko'rsin. Ovam gapirsin. Ovamning gapi ham chiqadi, so'zi ham. Gapiring endi. Sizni ham bir esdalik qilib qolaylik. Ha? Soppa kiydirib, ha, gapirganlaringiz chiqadi. Mayli, kiygizsin, turing, turing. Ha? Adasa, Na, akamga bering, ha, turib siz kiygizib qo'ying. Do'kon bir chiroyli qilib Do'ppini kiydiring, do'ppini kiydiring. Kiyavering ota. Fondi kiydirib, yerini bayram. Ha, qulluq bo'lsin ana. To'ylarimiz qulluq bo'lsin. Endi nevarangizga ham bir duo qiling. Nevaralarringizga. Ham. Ha, salomatlik, uzoq bo'lsin, martabasi baland bo'lsin. Ota-onasiga mehribon bo'lsin. Allohu akbar. Ha, rahmat. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Yo'q, yo'q, Biz ham olib qo'ydik. Olib, olib. Keling, biz ham olib qo'ying. Xolasini to'yda esdalikdan. Bo'ldi, videoga qaytib kelar ekan. Voy. Yugur. Olib bo'ldingizmi? Voy, nimaga ichir? Gapimiz ham chiqadimi? Ha, gapirmaysizlar. Montaj qilganda chiqadi. Tilingizni jutib olgansizlar, nima gapirmaysizlar? Bari qalqan. Gapir, gapir. Ha, endi o'zini davida, o'zingni qo'yib deydi. Nevaralari, bola chaqalari ana yonida, esdalikda. Mana otaqa ro'za deng endi. Oq niyatlaringizni gapiring endi. Aka, men masha qo'yib ketay. Sen videoga chiqma, men tushaman. Tashlama ushlab turib videoga tushib. Videoga tushasiz, videoga. Videoga tushib qo'ying endi. Svetini o'shamaysiz? Men keyin mana aytib yuraman. Rozi bo'lar hurmat. Nimaga? Avoydaga men nima odam orqasi bo'lmi? Endi tanigan bo'lsam agar, o'tirsa. Yo'q, men qarang, siz oq niyatingizni aytib ko'ring. Oqsoqollar bir niyatingizni bildiring endi mana. Hamma do'stlari, tog'alari, amakilari, jiyanlarim o'tiradi. Bitta chiroyli gap qilib bering mana shu yerga ashta. Ya, Nevaralaringizni ko'targanda safar. Dunyoda sog' salomat bo'laylik. Shu nevralar uchun bola chaqali bo'lib, nevra chevralik bo'lib, katta xotin olib to'ylar qilib biz ham sog' salomat shundan yurib ichidan o'ylaylik. Endi sizlar ham sog' salomat bola chaqalar bilan to'y qilib, sizlar ham biz shunga o'xshab sog' salomat bo'lsak, bayram biz borib kelib yuraylik. Endi bilan nimalar hammasi sog' salomat bo'lib, shuning uchun bizdan endi shu qolar qari odam shular bilan sog' salomat kelishini tarbiya qilish. Rahmat. Rahmat katta. Rahmat. Qani bir o'ldiring endi. Azor oling endi. Azor ko'tarib qo'ying. Keling endi. Bitta olaman. Nima boshqa deysiz? Yashta bo'ladi. Sergina qo'yib qo'ydi-da. Zo'r tashadi. Gap yo'q. Oladiz gaplari. Boshqa bo'lsa, ya yurib borib qavranib kelaylik shularga. Nima shirin gaplar bo'ldi gaplar. Zo'r gaplar. Zo'r gaplar. Vaqtiga shularni to'y tomosha qilganiga nimakin men ming marta rozi. Rahmat. Shu dasturxon topsizlar, o'zing Orani videoga ketay. To'xtab tur, barog'ini Shashliboy. Sizlar omonat Rahmat, rahmat deyman. Kamchilik yo'qmi? Shu dosim qadar. Rahmat, mana shu boshqa bo'lsin, yaxshi ekan. Xizmat qiltavi. Rahmat, men xursandman. Tamam, ashdan uzoq qo'yishni. Ha, uzoq. Ana olat. Do'stim, do'stim. Bo'pti. Do'stim ham yaxshi yetsin, kelinlarni olsin. Xudo xolasa. Kelinlarni olib, bola chaqa to'y tomosha. Kelinlarni xizmatdan chiqarib. Xizmat qilib. Bebaylab xizmat qilamiz. Nima qilamiz? Oritasi bor. O'zimni nimani aytaman? Men Rashid Qavoda boshqa Qavoda Kurishov qishloq Qavoda o'shada xizmat qildim. Rahmat. 57 yil turibmiz. Sog' salomat, tinch bo'laylik, to'y tomoshalari qilaylik. Bola chaqalar bari shular bilan to'ylar qilsin, uylaylik, joylaylik. Xudo xolasa bizning maqsadimizga shularning nimasini ko'raylik. O'zi yurtimiz ham salomat bo'lsin, hammamiz sog' salomat, hammanglar bola chaqa bilan tinch bo'linglar. Mening maqsadim shu. Amin. Kirib, bularni hali havol so'rab kelaylik. U yana bir ikkitasini keldi, hammasini nima qildi. O'zingiz qanday? Chiyalashib ketadi-da uni. Yana ikkitasi bor. Bir yo'l qilib chiqmasa, Bahodir bor, haligi G'ani bor, 3-4-5 bo'ldi endi sizlar. Shunday qilib endi bir hal so'rab chiqmasam bo'lmaydi, yurgan dedi. Chiqdim. Rahmat, Ashadda, rahmat. Rahmat. Endi mana bu akasiga mehmon akam unga ham yo'l qilib ana u yoqqa ketadi. Mana ana. Qo'roq boshlarida ham olib qo'raman. Mana do'stim, mana do'stim. Ha, yaxshi. Do'stim. Aka. Hey, bolamizlar uchun do'stim. Boshlar qattiq. Rahmat boshlarga. Aytdim, eng yaqin do'stim. Rahmat. Do'stimizni hurmat qilib, mana hamma tuqqan shu yerga kelib sizlarning xizmatingizga Rahmat katta. Ming marta xursandmiz. Katta rahmat. Bersin, bersin. Ertaga senlar to'lagu, men ham shunday. Topganlar to'yga nasib qilsin. Rahmat. Mana do'stim. Hadi gapirma, zapishlar olmang. Uzoqmay 15 kun desa bir oyda to'y qiladi. Hey, bunavancha. Qattiq gapiringlar, gapinglar bo'lsa. Bunavancha shunaqa. Qattiq gapirsangiz zapis yozib qo'yasizlar o'zinglar. Va menda bu to'rt o'g'lan o'g'li chiqmaydi, ham uylagini ham. Ha, ha, bu qadar qattiq gapiring, eshitdim. O'shintib o'tiraylik, bor. Sizlarda mayna qilib men topda bo'lsam, boshqa hech qachon bunday qilib to'g'rilashib, suylashib ola olmaysinglar. Ekovni ham tanishamiz. Quvonchani ejam to'y qilsa, bittasi kelolmaydi. Ejam to'y qilsa, biz bora olmaymiz. Mana men to'y qildim, Xudoga shukr, ming kalla rahmat. Mana enam bor. Hammaga xursandman men. Shuncha hammaga to'xtalib. O har bir urug'dan bittadan delegatda. Ha, ana. Boya adashib men yo'q. Rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat. Xizmatda qolaylik. To'y qilaveraylik. Qilaveraylik. Rahmat. Bir kunda Tanjaning sog' bo'lsin. Rahmat. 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 Endi yana bir iki yerimiz bor. Ona agar chiqib o'tiradi, shoir, ona nimaga? Ona Aslon akaning orqasiga chiqib o'tirish bo'lar hammang. Bu bari. O, Kamil akam bolalari, Mard bolasi bari shu yerda ekan. O'lar, chiroyli chiqadi hammasi. Ana to'y qilayotgan bolalar bilan chet ekanmiz. Ma'rifga bir yaxshi tilak aytib qo'ying opa, maytga jozilib qoladi. Qattiq baqirib. Nafas rasmlab. Nima deyman? Aytavering. Sog' salomat eson-omon to'ylarni o'tkazsin. Anjani sog' bo'lsin. Uzoq umr bersin. Anjani sog' bo'lsin. Hammamiz tinch salomat bo'laylik Xudoyim. Eson-omon sog' salomat yanagi to'ylarga o'taveraylik. Biz ham qilaylik shularning orqasidan to'yni. Yetmaydi ana oshxonaga. Yetadi. Kerak. Oshxonada ham gilamiylar bor edi. Yana qaytadan video qilib. Menga bering. Chemga ketadi. Ha, yo'q. Silaveringlar. Chemga ketadi o'sha. Qaysi? Ya, birodarlar, niyatingiz yaxshi. Bo'pti, Ma'ruf. Videoga tushadi. Rahmat. Videoga tushadi. Oldash, qani, Ma'ruf. Tug'anlaring kelib. Shunaqa hozir. Rahmat. Shunchalik. Rahmat. Shunday narsalar bo'ladi. Bolalarim yaxshi. Eng yomoni o'zini topsin. Rahmat. Rahmat. Tortib bola chaqanglarni Тихо. Yana uyda shunda o'tiraylik. Rahmat. Chiqilib ota-onalar joy jannatdan bo'lsin, o'tib ketganlarni qondarda umrini bersin. Xolos. Qani endi tinch ekanmiz, shunday yaxshi kunlarda o'tiramiz. Endi yaxshilik kunlarda o'tirib shu uylarni to'yib, ham rahmat. To'ylarga shunday yurib qo'noqlarga borib kelib o'tadi. 80 ga kirgan odamni yurgan, men yurgan odamni aytib qo'yadi. Asasini jetalagan dedim. Ha, shunday. Rahmat. O'shandan berilagan so'zingiz. O'shancha rahmat. To'ylar bordig'i eng yomon shunday bo'laversin. Rahmat. Kel, sen ham bir narsa deb qo'yay. Kel, buni. Eng bolalarimda eng yaqin qani, kel. Oxiri biling. Yana akam bo'ladi. Akasi, bir tug'an akasi. Bir tug'an akang. Hech ko'rganman, lekin sen sinishganmi? Sen mana to'xta gap ko'rmaysiz. Bir narsa deb qo'ysin endi. Ha, bo'ldi gap yo'q. Sog'lik. Ha, sizlar omon. Rahmat, rahmat. Shuncha rahmat ham shunday. Xudo shukr. Eliga rahmat sana. Rahmat. Xudo shukr bizni ishlagan dag'i yerga rahmat. Rahmat. Xudo shukr. Men boshi ham den sog'likda bo'ladi, bordi bo'lsin. Rahmat ham. Juda yaxshi. Do'stlar, bu nima deydi? Faqat den sog'lik. Shuncha bolalar dam bor ekan. O'stir. Rahmat.